Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum. Mana bugun Oltin silsila turkumidagi navbatdagi ko'rsatuvimizda uchrashib turibmiz. Alloh taolo bu ko'rsatuvda keltiriladigan ma'lumotlarni hammamiz uchun, musulmonlar uchun manfaatli aylasin. Bugungi suhbatimizga muhtaram ustozimiz Muhammad Ayub domla O'zbekiston musulmonlari idorasining yetakchi mutaxassisi tashrif buyurganlar. Domla, xush kelibsiz. Bugun islomning madori bo'lgan ulug' hadislardan birini o'rganamiz. Bu hadisni katta hadis olimlarimiz hammalari o'z kitoblarida keltirishgan. Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Abu Dovud, Imom Termiziy, Imom Nasailar hammalari shu hadisni o'z kitoblarida keltirganlar. Hozir hadisni arabcha matnini o'qisak, keyin domlamiz uni tarjimasini qilib, undan keyin uni o'rganishga o'tsak. Bismillahirrohmanirrohim. An Umar radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Innamal a'malu binniyat va innama likulli imrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allohi va rasulihi fa hijratuhu ila Allohi va rasulihi. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه بسم الله الرحمن الرحيم ushbu hadisning ma'nosi quyidagichadir Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilarki albatta amallar niyatlarga ko'radir kimning hijrati Alloh va rasuliga bo'lsa Demak, uning hijrati Alloh va Rasuliga bo'ladi. Endi kimning niyati erishiladigan, yetadigan dunyoga bo'lsa, yoki o'ylanish maqsadidagi bir ayolga bo'lsa, albatta uning hijrati o'sha hijrat qilgan narsasiga ko'ra bo'ladi, dedilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam. Ushbu hadisni ko'pchilik olimlar islomning madori bo'lganligi sababini turli tuman shakllarda, ya'ni o'zlarining ifodalarini, uslublarida bayon qilib o'tganlar. Vatandoshimiz, buyuk bobomiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayh o'zlarini Al-Jami as-Sahih kitoblarida kitoblarini go'yoki bir muqaddimasi sifatida ushbu hadisni zikr qilib o'tganlar. Nimaga zikr qilganlar? Chunki bu hadis niyat deb ataladigan insonning qalbiga bog'liq bo'lgan, qalb ishi bo'lgan niyatni eng asosiy maqsadini bayon qilib beradi. Birinchi tarafdan. Yana bir tomondan islomning, nafaqat islomning, insonning barcha harakati, barcha amali, barcha ishi ibodatdan to muomalatgacha, odamlar bilan bo'ladigan ishlarigacha hammasi kishining qiladigan niyatiga bog'liq bo'lganligidan Imom Buxoriy ham o'zlarining kitoblarini muqaddima sifatida innamal amal hadisini, ya'ni amallar niyatlarga bog'liq degan hadislarini zikr qilib o'tganlar. Oyatlarda sababi nuzul, ya'ni oyatni nozil bo'lish uchun sabab bo'lgan ba'zi bir voqealar bo'ladi. Xususan hadisi sharifda ham hadisni vorid bo'lishi, ya'ni aytilishiga sabab bo'lgan voqealar bo'ladi. Shu hadisimizni aytilishiga sabab bo'lgan voqea haqida to'xtalib o'tsak. Ushbu hadisni vorid bo'lishi, payg'ambar alayhisalotu vasallamning muborak lafzlari bilan joriy bo'lishining juda ham bir go'zal qissasi bor. Ya'ni bu bir ma'noda bu hikoya oddiyroq bo'lsa-da, lekin insonni haqiqiy ma'noda niyati qanaqa bo'lishligini ifodalash, haqiqiy ma'noda niyat nimalarga bog'liq bo'lsa, o'shanga ko'ra savob yoki inson unga mukofot olishi mumkinligiga dalil bo'ladi shu. Payg'ambar alayhisalotu vasallam Makka mukarramada yashash masalasi kofir va mushriklarning tazyiqi haddan tashqari ziyoda bo'lib ketganidan Makkani tark etib Madinaga ko'chib o'tishga majbur bo'ldilar. Buni islom tarixida payg'ambar alayhisalotu vasallamning Makkadan Madinaga hijrat qilishlari degan nom bilan zikr qilinadi. Shu Makkadan Madinaga ko'chib o'tishlari jarayonida Rasululloh alayhisalotu vasallamga tobe bo'lgan sahobiy ikromlar u zot bilan birgalikda Madinaga ko'chib o'tdilar. Birga hijrat qildilar. Ana shu Madinaga ko'chib o'tish jarayonida odamlarning niyati har xil edi. Ba'zilar payg'ambar alayhisalotu vasallamning amrlariga, sunnatlariga muvofiq u zotning ko'chib o'tamiz, hijrat qilamiz degan
demak buyruqlariga, amrlariga muvofiq ko'chib o'tdi. Ammo ayrim odamlar, juda ham ozchilik bo'lsa-da ba'zi odamlar boshqa maqsadlar bilan Alloh va Rasulini roziligini emas, balki boshqa bir maqsadlar bilan Makkadan Madinaga ko'chib o'tish holati yuzaga keldi. Ana shulardan biri Ummu Qays laqabli bir ayol, kunyasi Ummu Qays bo'lgan bir ayol Rasululloh alayhisalotu vassalom bilan Alloh va Rasulining roziligini istab Makkadan Madinaga ko'chib o'tdi. Chunki u ham xuddi payg'ambar alayhisalotu vassalom va boshqa sahobalar kabi mashaqqatga, qiyinchilikka, tazyiqqa yo'liqqan sahobiy ayollardan biri edi. U ayol har qanaqa narsadan voz kechdi va Rasululloh alayhisalotu vassalom bilan birga Makkadan Madinaga ko'chib o'tdi. Ammo bir holat bor edi. U ayolning yaxshi ko'radigan, u ayolni sevgan bir kishi bor edi. Bir odam bor edi. Ko'pchilik muhaddis ulamolar o'sha ayolning orqasidan Makkadan Madinaga ketib borgan odamning ismini zikr qilishmagan. U odamning shaxsiyatiga tan bo'lmasin deb. Shu Makkadan Madinaga ko'chib o'tishida bu odamning asosiy boisi, sababi haligi Alloh va Rasulini roziligini istab Madinaga ko'chib o'tgan sahobiya ayol Ummu Qaysni topib, unga o'ylanish maqsadi bor edi xolos. Boshqa maqsadi yo'q edi bu odamni. Haqiqatda bu ham boshqalar qatori Makkadan chiqib Madinaga yetib oldi. Ummu Qaysni topdi va haqiqatda unga o'ylandi. Chunki uni maqsadi, niyati, qalbiga bog'lab olgan narsasi Ummu Qays degan ayolni nima qilib bo'lsa ham nikohiga olish edi va haqiqatda erishdi. Mana hadisning tarjimasini ichida aytib o'tdik. Abi muratin yankihuha dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Biroq bir ayolga nikohlanaman deb safar qilsa, Makkadan Madinaga ko'chib o'tsa, albatta uning hijrati, uning ko'chib o'tishi o'sha nimaga niyat qilgan bo'lsa, o'sha niyatiga ko'ra bo'ladi deganlarda ana shu ayolning orqasidan borgan odamning holati e'tiborga olingan edi. Demak, oddiy bo'lib ko'rinadigan, lekin aslida oddiy bo'lmagan qalb niyati buyuk bir insonni oxiratda va dunyoda saodatiga sabab bo'ladigan asosnoma ekanligini Rasululloh alayhi salatu vasallam ushbu hadisda aytib o'tdilar. Endi bu hadisni roviysi, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan sahoba haqlarida ham bir oz ma'lumot keltirsak. Umar radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat ekan. Umar radhiyallohu anhu bizning xalqimiz ichida Umar Odil deb tanilganlar, adolatlari uchun islom davlatini boshida bo'lib turgan paytlarda adolatlari bilan butun dunyoga tanilgan zot bo'lganlar. Shu kishi haqlarida ham ozgina to'xtalib o'tsak. Albatta, har bir hadisni payg'ambar alayhissalotu vassalomdan rivoyat qilgan to'g'ridan to'g'ri bir sahobiyning ismi zikr qilinadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida sahobiy bo'lib, Rasululloh alayhissalotu vassalomga iymon keltirib, mu'min bo'lib, islom sharafi bilan sharaflanganlaridan to Rasululloh alayhissalotu vassalom vafotlarigacha bo'lgan davrda u zotning har bir hayotlarining har bir jabhasida birga edilar. Lekin shu bilan birgalikda Umar radhiyallohu anhu sahobalar ichida kam hadis rivoyat qilgan sahobalar turkumiga kiradilar. Hazrat Umarni rivoyat qilgan hadislari boshqalarga nisbatan juda ham oz. Ya'ni muqil sahobalardan, ya'ni hadis rivoyat qilishda kam hadis rivoyat qilgan sahobalardan hisoblanadilar. Umar radhiyallohu anhu ni hayotlari haqida, u kishining kimliklari haqida gapirish juda ham shavq va zavq bag'ishlanadigan buyuk sahobiy. U zotni har bir hayotlarini bir bo'lagini butun boshli bir axloq kitobi qilib yozsa, odob kitobi qilib yozsa, mu'min musulmonlarni, boringki insoniyatni hayotini tartibga solishdagi adolat kitobi qilib yozsa, kifoya qiladigan darajadagi ibratga to'la bo'lgan bir zot hisoblanadilar. Musulmon bo'lishlari ajoyib bir holatda musulmon bo'lganlar. Xattobning o'g'li Umar, Umar ibn al-Xattob degan nom bilan mashhur bo'lgan ushbu sahobiy o'zlarining singillari xonadonida Qur'on o'qilayotganida boshqalarning gijgijlashi tufayli "Sen katta gapirasan-u, Muhammadga qarshiman deysan-u, lekin sana o'zingni singlingni o'ydi. Odamlar o'sha Muhammadning diniga ergashib yotibdi. Muhammadning dini haqidagi kitoblarni o'qib yotibdi" deb bu kishini gijgijlagandan keyin bostirib borganlarida Xabbab ibn al-Arid degan sahobiy u xonadonda ularga Qur'on o'rgatayotgan payt edi. Umar singillari bilan kuyovlari Zaydga.
Lekin shuni ustiga bostirib qolganlarida Xabbob ibn Arad bekinishga ulgurdi. Qo'lida bir parcha o'sha paytdagi odamlarning imkoni bor bo'lgan yozilgan Qur'on sahifasi payg'ambar alayhisolatu vasallam huzurlarida yozib olingan. O'sha bilan birgalikda Toha surasining bir bo'lagi edi. Bekinishga ulgurdi, yashirinib oldi uyning bir burchagiga. Ammo kirib olib haligi qattiq qo'pollik bilan Umarning shiddati juda qattiq edi. Qo'pollik bilan o'z birinchi kuyovini ga nisbatan Hazrat Umar qo'pol muomala, ikkinchi o'zlarining singillarini ham yuziga tarsakka tortib yuborishlari, qattiq tegishlari va buni orqasidan singillarining gapi sabab bo'lib musulmon bo'ladilar haligi joyda. Musulmon bo'lishlariga qalblarida nur paydo bo'ladi. O'zi nima, sizlar nima qilib turuvdinglar? Qani o'sha o'zingizlar o'qigan narsadan menga ham o'qib beringlarchi degandan keyin o'qib berilganda qalblari yumshab mana Muhammadni oldiga olib boringlar. Men boraman deb turganlarda keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam huzurlariga borganlarida musulmon bo'lganlar. Undan ozgina oldinroq payg'ambar alayhisolatu vasallam ikkita Umardan biri bilan o'zining diningni quvvatlantirgin deb duo qilganlari hadislarda keladi. O'sha Hazrat Umar bo'lishlarini juda ko'pchilik orzu qilgan. Hatto Umar radhiyallohu anhu ni musulmon bo'lishlaridan oldingi hayotlarini rivoyat qilgan roviylar kitoblarda, hadislarda, siyar kitoblarda keladiki, Xattobning o'g'li Umarning eshagi musulmon bo'lsa bo'ladi-yu, lekin o'zi musulmon bo'lmaydi degan darajada odamlar umidsizlikka tushgan, shunaqa qattiq qo'l kishi bo'lgan. Lekin Alloh taolo qalblar qo'lida bo'lgan zot, muqallibul qulub bo'lgan zot, Umarday zabardast, Umarday hech kimdan qo'rqmaydigan odamni payg'ambar alayhisolatu vasallamga tobi qilib qo'yadi. Hazrat Umar sifatlari haqida bundan ham ko'p gaplarni gapirishimiz mumkin. Hattoki Rasululloh alayhisolatu vasallamdan bir boshqa har xil yo'llar bilan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh alayhisolatu vasallam mendan keyin agar birov yuborilganda edi payg'ambar qilib Labu Isa Umar Hazrat Umar, ya'ni Umarni o'zi payg'ambar qilib yuborilardi degan hadislar ham nisbat berilgan. Demak, Umar radhiyallohu anhu shu darajada buyuk zot edilar. Alloh taolo barcha sahobalarimizdan o'zi rozi bo'lsin. Xususan Hazrat Umar haqlarida gapiriladigan bo'lsa, u kishini roshid xalifalar, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyin kelgan xalifalar, to'rt xalifani ikkinchisi bo'lganlari, u kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qaynata bo'lganlari shuni o'zi ham kifoya qilardi. Lekin u kishining fazilatlari juda ko'p. Siz aytganingizdek, hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishining haqlarida kishini sifatlab Foruq, ya'ni haqni botildan ajratuvchi deb ham nomlaganlar. U kishining shijoatlari, zabardastliklaridan u kishini Abu Hafs, ya'ni sherning otasi ham deb sifatlaganlari sirat kitoblarida ma'lum. Albatta bu zotning islom tarixida, islom ummatining tarixida qoldirgan o'rinlari juda buyuk. Bunga ya'ni dalil o'laroq insoniyat tarixida juda chuqur iz qoldirganlarni g'arbdagi ulamolar to'plab bir ensiklopediya qilishgan hammamizga ma'lum. Shuni birinchisi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar, 4-chi o'rinda adashmasam, 4-chi o'rinda Hazrat Umar zikr qilinganlar. Ya'ni bu musulmonlar emas, balki musulmon bo'lmaganlarning e'tirofidir. Imom Ahmad bin Hanbal rahmatullohi alayh aytadilarki, ilmning uchdan biri mana shu hadisning ichiga jamlangan deganlar. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi esa ilmning yarmi ushbu innamal a'malu binniyat, albatta amallar niyatlarga bog'liqdir degan, niyatlarga ko'radir degan hadisning ichidadir deb Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar. Ba'zi ulamolar 70 ta fiqhning eshigini ushbu hadisga bog'laganlar ham bor. Ya'ni fiqhiy masalalarni har bittasi shu hadisning ichidan o'tmasdan birorta masala o'tmasligini aytib o'tgan ulamolar ham bor. Demak, ushbu hadis dinning asosi bo'la olishga, dinning markaz nuqtasi bo'la olishga, demak, haqdor bo'lgan hadislar turkumiga kirar ekan. Rahmat domla. Bu hadisni endi o'zini sharhiga o'tsak, mana hadisda asosiy so'zlardan biri niyat so'zi. Amallar niyatlarga bog'liqdir deyilganligidan shu niyat haqida ham ozgina ma'lumot bersak. Niyat bu arabcha kalima o'zi, niyya kalimasi arabcha kalima bo'lib, kishining qalbidan butun vujudidan biror ishni qilishga azmu qaror qilib, qat'iy o'shani ichidan xohlashligini nomini niyat deb ataladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda niyat qilmoq degan so'zni
turli tuman shakllarda Alloh taolo turli so'zlar bilan keltirgan. Va man yabtagi kalimasida ibtigo lafzi bilan kelgan. Boshqa bir oyatda yurid kalimasi bilan kelgan, iroda qilmoq kalimasi bilan so'zi bilan keltirgan. Demak, niyat qilish haqidagi Alloh taolo Qur'oni Karimda zikr qilgan oyatlari ham talaygina. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham ushbu hadisda butun barcha amalni, hamma ishini, nimaiki innamal a'mal kalimasidagi hasr deb ataladigan cheklash, amal borki, ish borki, harakat borki, inson bajaradigan qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar barcha va barchasi niyatlarga bog'liqdir, niyatlarga ko'radir deb Rasululloh alayhi salot va salom marhamat qildilar. Demak, qalbdan butun vujudi bilan inson biror narsani qilishlikka qaror qilib, maqsad qilib, o'sha narsani qilishligini niyat qilsa, o'sha niyat deb ataladigan, demak, shariat talab qilgan amal yuzaga keladi. Niyat qalb narsasi, ya'ni ko'z bilan ko'rish, qo'l bilan ushlash, hissiy a'zolar bilan uni, demak, mushohada qilish imkoni yo'qligi uchun dinimiz niyatni to'g'rilashga juda ham qattiq urg'u bergan. Yana bu hadisda kelgan lafzlardan mana hijrat so'zi ham keldi. Albatta bu hijrat so'zini kelishi o'ziga yarasha hikmati bor. Birinchisi hadisni vorid bo'lish sababiga bog'langan bo'lsa, ikkinchisi mana hijratdan oldin zikr qilingan erishiladigan dunyo deyildi. Hamda uylanishni xohlangan ayol kishi deyildi. Albatta buni ham o'ziga yarasha hikmati bor. Bu niyat har bir qilinayotgan niyat hamma amalda shart bo'lganidek boshqa narsani ham zikr qilinsa bo'lardi, lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam inson uchun juda fitna bo'lgan, ya'ni hayoti davomida shu narsani deb ko'p balolarga uchraydigan ikkita narsani zikr qildilar. Innama amvalukum va avladukum fitna deyilgan. Shu yuzasidan bo'lsa kerak hikmati, ya'niki bu yerda moli dunyo bilan ayol kishi, ya'ni bola chaqa, oila zikr qilindi. Shu o'rinda mana gapingizda aytib o'tdingiz. Insonni fitnalantiradigan ikkita muhim narsani hadisda keltirildi. Birinchisi oila, farzand, ahli ayol bo'lsa, ikkinchisi moli dunyo masalasi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mashhur hadislarini bir zikr qilib o'tish kerak bo'ladi shu o'rinda. Chunki tarbiyaviy tarafdan bugungi kunda ushbu hadisni farzandlarimizning tarbiyasiga, oilalarni tarbiyasiga, jamiyatni, musulmonlarni, insonlarni tarbiyasiga, demak, bog'liqlik tarafini bog'lash ma'nosida bir hadisni eslab o'tish joiz deb bildim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Ad-dunya hulvatun khadiratun." Dunyo hulva degani bir shirin. Juda ham totli, juda ham shirin. Yam yashil insonni o'ziga jalb qiladigan, hali yashil maydonni, yashil rangni, yashil bog'ni, yashil gulni, ko'kalamzorni ko'rganda insonni qalbi o'shanga bog'lanib qolgani kabi dunyo ham xuddi shunaqa shirin, o'ziga jalb qiluvchidir. Va innalloha mustakhlifukum fiha. Albatta Alloh taolo o'sha dunyoga bizni tushirib qo'yib qo'ydi. Maqsad bizni qanaqa amal qilishimizni, nima amalga erishishimizni, qanaqa amalda bo'lishimizni Alloh taolo ko'rishini maqsad qilganidan bizni dunyoga tushirib qo'yganligini payg'ambar alayhisolatu vasallam marhamat qildilar. Demak, ana shu ikkita nozik masalada insonlar imtihondan o'ta olmasligini payg'ambar alayhisolatu vasallam e'tiborga olib, bu yuqoridagi zikr qilingan hadisda ham ikki nuqtaga ko'proq, demak, sahobalarni, bizni to qiyomatgacha keladigan mu'min musulmonlarni diqqatini qaratdilar. Domla, bu hadisni muhimligi haqida yana bir narsa shunga dalolat qiladiki, ba'zi bir ulamolarimiz niyatsiz hech qanday amal yo'q deyishgan ekan. Bu hadis o'zi rivoyatan mutawatir bo'lmasa ham, lekin ma'nan mutawatir darajasiga erishgan, ya'niki bu haqidagi hadislarni juda ko'pligidan ma'no jihatidan bu mutawatir hadis ham deyilgan ekan. Albatta bu hadisni muhimligi, dinni madori ekanligi, bu hadisdan juda ko'p musulmon kishini hayoti uchun, ibodati uchun, Robbisi bilan bo'ladigan aloqasi uchun kerakli ma'lumotlar kelib chiqishligi, ta'limotlar kelib chiqishligiga dalolat qiladi. Shu o'rinda amalni amal bo'lishi uchun niyatni o'rni haqida ham bir-ikki oz ma'lumot bersangiz.
biz bugun sharhini qilayotgan hadisni ustozimiz Shayx Hazratlari rahmatullohi alayh alohida islomning madori bo'lgan hadislar turkumiga kiradigan hadislarni birma-bir olib, har birini bittadan kitob shakliga keltirib, sharhlab, demak, kitob qilib chiqargan edilar. Islomga madar bo'lgan hadislarni qaysi hadislar ekanligini bahs qilingani, uni sharhlari, unga oid boshqa gaplarni o'rganib yurish davomida fikrga bir niyat keldiki, shu hadislarni alohida bir kitob qilib, kerakligicha sharh qilsa qanday bo'lar ekan degan. Vaqti soati yetib, Alloh o'zi oson qilib, dalolat qilib bu ishga qo'l urganda haqiqatdan musulmon ummatining buyuk ulamolari behudadan behudaga bu kitob hadislarni islomga mador hadislar demagani ekanligini tushunib yetdik. Misol uchun hozirgi biz taqdim qilayotgan amallar niyatlarga bog'liqdir degan kitobni bitta hadisni iborasi. Mana shu iboradan 3 og'iz, 4 og'iz gapdan ulamolarimiz olam-olam ma'nolarini chiqargan ekanlar. Hadisning tarixi, hadisning aytilishi, hadisning ma'nosi, hadisga faqihlarni bo'lgan munosabati, hadisga boshqa shar'iy ilmlarning ulamolarini bo'lgan munosabati, ruhiy tarbiya mashoyixlarining bo'lgan munosabati bilan anchagina sahifaga ega bo'lgan bitta hadisning sharhi katta kitobga aylanib qoldi. Ushbu kitob nashr bo'lib xalqimizni qo'liga yetib borgan, juda ko'pchilik buni ko'rgan. Bugungi hadisimizni juda ham atrofi bilan, hadisni hukmlari bilan, hadisga taalluqli bo'lgan barcha masalalarni birma-bir bayon qilish bilan ustozimiz kitobda zikr qilib o'tganlar. Hozirgi siz savolingizga agar ruxsat bersangiz, shu hazratimiz xuddi shu hadisdan olinadigan manfaatlar degan qismida ulamolarning hadisga bog'liq, ushbu hadisga taalluqli bo'lgan so'zlaridan ayrimlarni keltirib o'tganlar. Tabarrukan ustozning kitoblaridan o'qib bersam men. Ibn Abu Dunyoning rivoyatida Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilar: "Niyati yo'q shaxsning amali ham yo'qdir, savobdan umidi yo'qning savobi ham yo'qdir" deyilgan ekan. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar: "Amalsiz so'z manfaat bermas, niyatsiz so'z ham, amal ham manfaat bermas." Sunnatga muvofiq bo'lmagan so'z ham, amal ham, niyat ham manfaat bermas. Yahya ibn Abi Kasir rahmatullohi alayhi aytadilar: "Niyatni o'rganinglar, chunki u amaldan ko'ra ahamiyatlidir" degan ekanlar. Mutrof ibn Abdulloh rahmatullohi alayhi aytadilar: "Qalbning yetukligi amalning yetukligi bilandir. Amalning yetukligi niyatning yetukligi bilandir." Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayhi aytadi: "Ba'zi kichik amallarni niyat kattalashtiradi, ba'zi katta amallarni niyat kichiklashtiradi." Davud Toyi rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar: "Yaxshilikning barchasi yaxshi niyat jamlaganini ko'rdim" deb marhamat qilgan ekanlar. Ustozimizdan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Juda ham go'zal, bir chiroyli tarzda ushbu ma'lumotlarni ushbu amallar niyatlarga bog'liq kitobda keltirib o'tgan ekanlar. Albatta, bu ulamolarimizni, ulug'larimizni hozir zikr qilgan gaplari bu hadisni juda muhimligini, niyatni musulmon kishining hayotidagi o'rnini qanchalik ulug'ligini bayon qiladi. Albatta, hozir bu o'rganayotgan hadisimizdan oladigan foydalarimizdan, ya'ni qilingan amallardagi niyat eng muhim narsa ekanligini, bir niyat bilan amal savob keltiradigan ishga aylanishi, shu niyatni yo'q bo'lishi yoki noto'g'ri bo'lishi bilan savobdan mahrum bo'lishligi, ya'ni uni u ishni qiladigan odam savobdan mahrum bo'lishligini bayon qiladi. Ushbu hadisni yuqorida aytganimizdek, demak, amalni niyatga bog'liq ekanligini payg'ambar alayhisolatu vasallam ta'kidladilar. Har qanday amal agar niyat to'g'ri bo'lmasa, unga nisbatan insonning niyati sodiq va xolis bo'lmasa, savobga hech qanaqa na dunyoda na oxiratga undan manfaatga erisha olmasligini ifoda etgan hadis hisoblanadi. Demak, amal borki, u amal xoh ibodat bo'lsin, xoh odamlarning o'rtasidagi muomala bo'lsin, insonni bir-biriga qiladigan munosabati bo'lsin, qanaqa bo'lishidan qat'i nazar amallarning barchasi niyatlar bilan ibodatga aylanadi, niyatlar bilan ibodatdan chiqib ketib qolishi mumkin ekan.
Mana bir misol bilan bu hadisni sharhlash mumkin. Bir odam bizning ko'zimiz bilan qaraganda dunyoviy ishi deb ataladigan bir amalni qilib turibdi. Ya'ni bir ariqning ustiga ko'prik quryapti. Zohiran qarasangiz dunyoning ishi, lekin shu ko'prik quruvchi kishining odamlar shu yerdan o'tganda qiynalmasligi, shu qilgan ishidan Allohdan savob umid qilishi, niyatidan odamlarning maqtovi, kishilarning unga bo'lgan e'tiborini oshishini emas, balki faqat va faqatgina Allohdan savob umid qilishlik niyatini qalbiga tukkan bo'lsa, ana o'sha ko'rinishidan dunyoviy bo'lib ko'ringan amal ibodatga, oxiratda zaxira bo'ladigan savobga aylanadi. Buning aksi, ibodat ko'rinishida bo'lsa-yu, lekin niyatda buzuqlik bo'lsa, niyatga fasod yetsa, u amal dunyoda ham foyda bermaydigan, oxiratda egasiga qarshi hujjat bo'ladigan zararli bir holatga aylanib qolishi mumkin ekan. Ushbu hadisdan, demak, amalni niyatga bog'liqlik tarafidan olinadigan yana bir xulosalardan biri shuki, bugungi kunda jamiyatda mu'min musulmonlarning orasida qilinadigan harakatlar, amallar, ishlarda agar Alloh va Rasuli rozi bo'ladigan tarzdagi qalbda niyat yuzaga kelsa, har qanday gunoh bo'lmagan ishlar hammasi, demak, ibodatga, yaxshilikka aylanib ketadi. Demak, bir odam ertalab o'yidan oilamga, bola-chaqamga rizq topib kelaman. Bugun shu oilamga bir ko'chadan mehnat qilib, biror narsa topib, ularning yemog'iga, ichmog'iga, kiymog'iga, yashamog'iga kifoya qiladigan narsa topib keraman deb ertalabdan niyatini go'zallik bilan, chiroylilik bilan, halol topish maqsadida niyatini tugsa qalbida, hali aytganimizdek qalbidan azmu qaror qilsa, o'sha niyatini o'zigayoq hali erishmagan narsasiga, hali qilmagan narsasiga Alloh taolo savob berib bo'ladi. Ana bu bugungi kunda insonlarni bir-biri bilan bo'ladigan munosabatida, muomalasida, jamiyatdagi, demak, insonlarni bir-biriga bo'ladigan barcha ishlarida, demak, juda ham muhim omil hisoblanar ekan. Rahmat domla. Mazmunli suhbatingiz uchun sizga tashakkur. Alloh taolo doimo sizni, shu xalqimizni, musulmonlarni ta'lim tarbiyasida qilayotgan ishlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Hammamizni niyatlarimizni xolis bo'lishligida, o'zining roziligi uchun, o'zining vajhi uchun bo'lishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Shu bilan bugungi suhbatimiz yakuniga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Thank you.